Motivatsiya berish uchun ilm olishga, boshqasiga bittasiga Gentra sovg'a qilaman. Top 1% ishtirokchilardan biri buni yutib olishi mumkin. Hamma narsa ichida bu Gentra g'olibini aniqlash uchun. Ilm orqasidan kelgan mashina bu. Ilm. Abdurahmon ilmni targ'ib qilmoqchi. Abdurahmon kuchli bo'lishini targ'ib qilmoqchi. Qo'limni tiqib ham aralashaman. Qo'limni ko'ringlar, hech narsa yo'q. Olaymi? Bismillah. 571. Mashallah! Bizda yutgan Mustafo Abdurahimov, ha, 253 ta mashq qilganlar. Mana. Assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Siz bilan yaqinda уже bog'lanishadi. Siz bilan уже aytib beramiz mashinangizni. Yaxshi kunlar zaminda, xonadonida to'ylar bo'lsin. Endi boshlanishi bu, eng katta mashinani olib keling, подарок qiling. Mana g'olibimiz, top 1% ni birinchi g'olibi mashinani yutib oldilar. Notariusga kelib hammasini rasmiylashtirib berdi. Yana shartnomalar qo'llariga, muborak bo'lsin. Rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin Xudo sizlardan. berdi, biza sabab. Rahmat, sabab qilganingizga rahmat. Nechta odam bu kishidan oldin jonli efirda nomi chiqdi, lekin ular shartni bajarmagandi. Ya'ni biza bergan topshiriqlarni qilmagandi. Bu lotereya emas, qimor emas. Siz nimagadir harakat qilasiz, sababini qilasiz, natijaga Alloh qo'yasiz, ana yutib oldilar. O'ylaymanki, işte yaxshi kunlarda yashasin, tagidan shamol o'tsin deydi-ku. Nasib bo'lmasa aka. To'ylaringizga xizmat qilsin, inshaalloh. Ana ota-onangizga xizmat qilsin. Shuning uchun yaxshi kunlaringizga mening Rahmat aka. tabriklayman.